Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Sardor Bek o'z YouTube kanalini tomosha qilmoqda. Do'stlar, bugun ajoyib videorolik qishloq xo'jaligi texnikalari traktor narxlarini ko'rib chiqamiz. Kanalimizga qariyb bir hafta davomida bu haqda rolik joylayolmadik, chunki bir nechta ba'zi bir ishlar deb vaqtimiz bo'lmadi. Bugun esa ajoyib haqiqiy dehqonlardan, ko'plar obunachilarimizdan kelgan traktorlarni sizga tanishtirib o'tamiz. O'zingizga kerakli barcha turdagi traktorlarni topishingiz mumkin. Ajoyib videorolik. Maksimal darajada like tugmachasini bosib bizni qo'llab-quvvatlanglar. Kanalimizda kim mehmon bo'lsa, albatta obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysin. Biz esa boshladik. Ajoyib videorolik o'tkazmasdan ko'ringlar do'stlar. Qani ketdik. Bo'ldi, tushunarli aka. Kechki soat 7 da kelsangiz yozdim, yetkazib beramiz. Telefoningizga qarab turasiz. Sog' savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza-toza gener kashlayamiz. Protein, aminokislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampularimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yosh yiqilib ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham urug'lik jihatdan aka shamollashib bo'lganligi asal pastlarimiz, farzandli bo'lmayotgan akalarimizga ham tribulslarimiz bor aka. Hamda erkak va ayol maza qilib dam olish imkoniyatimiz bor. Mana bunday soft gellarimiz va soft spreylarimiz bor. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, mahsulotlarni zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, bir donagina arzimas like tugmachasini bosib, videorolikni boshlab oldik. Albatta, hamma like bosganlarga rahmat. Yangi traktor so'raganlar uchun Belarus MTZ 82-3 traktori yangi zavoddan yetkazib berilgan ekan. 2021 yili Toshkentda zavod, hozirda xo'p. Nima deyapti? Yangi. Xullas, kim mana shunday yangi traktorlarni zavoddan olmoqchi bo'lsa, narxi buni 315 million so'm deyilmoqda. Endi qanaqa shartlari bor, pul ko'chirish, naqd kami, u ma'lumotlarni ekran egasi nomerini qoldiramiz, olishingiz mumkin. Ajoyib traktorlar, lekin yangi hamma texnika. Ekran nomerlar aloqaga chiqib ko'ringlar, ma'qul kelsa savdolashasizlar. Ko'ringlar do'stlar. Davom etamiz. Belarus MTZ 80X traktorlari yangi, bu ham zavodda turibdi. 2021 yili Toshkentda ekan. Xo'p. Kim mana shunday Belarus traktorlarini olmoqchi, bu endi salondan yangi olmoqchi bo'lsa, 260 million so'm narx so'ralmoqda. Narxlari kelishtiriladi. Endi buni ham shartlar to'liq yozilmagan ekan. Lizingga iloji bormi yoki kreditga iloji bormi? Nomerlar qoldirilgan, ekranda qoldiramiz. Egalari nomerini 260 million deyilmoqda. To'liq ma'lumotlarni egalardan olishingiz mumkin. Marhamat, ko'ringlar. Ajoyib texnika. New Holland traktor so'raganlar uchun do'stlar, ko'ringlar. New Holland 7065 markasi, 2016 ekan yili. Namangan viloyatida hozirda. Probeg 2850 motochas komplekt S plugum, ya'ni pluglari bilan birgalikda komplekt sotiladi ushbu traktor. Traktorni bir so'm xarajati yo'q, balonlari zo'r, umuman xarajat joyi yo'q, naqdo holatda deyilmoqda, komplekt sotilayotgan. Narxi 851 million so'ralmoqda, kami bor, kelishtirib beriladi, faqatgina xaridor kerak. Qiziqadigan do'stlarimiz bo'lsa, ekranda egasi nomerini qoldiramiz, behuzurat aloqaga chiqinglar, ma'qul kelsa savdolashib ko'rishingiz mumkin. T28 ishqibozlar uchun 1999 yil ekan ushbu T28 ni. Buxoroda hozirda naqd holatda, balonlari, motor korobkalari, xarajatlar yo'q. Olib faqat ishlatasiz, tayyor texnika deb aytilmoqda. Ko'ringlar, T28 so'raganlar juda ham ko'p edi. Ajoyib holatdagisidan narxi 27 million so'm so'ralmoqda, dokumentlari joyida kelishtirib beriladi. Endi komplektida nimalar qo'shib beriladi, ular aniq yozilmagan ekan. Nomerlarni qoldiramiz egasini, qo'ng'iroq qilasizlar, narxlarni kelishtirib, qo'shimcha ma'lumotlarni olib sotib olishingiz mumkin. Ekranda nomerlar, ma'qul kelsa savdolashib ko'ring. Belarus MTZ 89 traktori strochni sotilayotgan dehqonni mosh texnikasi haqiqatdan 2000-yil ekan yili, hozirda Surxondaryo viloyati Denov tumanida, hamma joy yangi, naqd holatda, o'zim ishlatib yurgan texnika, balonlarni yangi qo'yganman. Motor korobkalarida bir so'm xarajat yo'q deb aytmoqda egasi, olasiz faqat ishlatasiz deb aytilgan. Ko'ringlar, chizillari bilan birgalikda sotilayotgan. 58 million so'm narx qo'yilmoqda. Kami bor, kelishtirib beriladi. Faqatgina xaridor kerak, realni pul sanaydigan xaridor kerak. 58 million kami bor, ekranda egalari nomeri, qiziqadiganlar behuzurat aloqaga chiqing, savdolashib ko'ring. Marhamat.
Namatda yana bitta sotiladigan traktor Belarusiya kamuni markasi 1993 ushbu traktorning yili hozirda Namangan viloyatida. Xo'p, naqada holatda ikkita orqa bo'loni yangi qo'shimcha komplektida chizillar yana bir nechta narsalar bor. Komplekt sotilayotgan bu ham traktorni lekin xarajatlari yo'q, ko'rib baho berishingiz mumkin. Narxi 58 million so'm so'ralmoqda komplekt. Kami bor narxlari kelishtirib sotiladi, faqatgina hozir narx bilsanadigan xaridor kerak. Ekranda egalari telefon raqami, bexijolat aloqaga chiqinglar, ma'qul kelsa savdolashib sotib olishingiz mumkin. New Holland traktori sotilayotgan 2009 ushbu traktor Buxoroda ekan hozirda. Texnikani xarajatlari yo'q, yaxshi holatda ishlatib yuribmiz o'zimiz deb aytmoqda egalari. Ko'rishingiz mumkin, baho berasizlar, ma'qul kelsa buni narxi 75 million so'ralmoqda. Kami bor endi kelishtirib sotiladi, faqatgina xaridor kerak. Obunachilar, do'stlar, ko'rinarasida 75 milliondan kelishtirib sotiladi. Ekranda nomerlarni qoldiramiz deganini. Qo'shimcha ma'lumotlarni olinglar, ma'qul kelsa savdolar sotib olishingiz mumkin. Do'stlar, ajoyib traktor komplekt bilan sotiladi, ko'rishingiz mumkin. Ushbu traktorning yili 1984 ekan, pluglari, tilichkalari komplekt xullas sotilayotgan. Ajoyib sotsiyanada holatiga gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Bir so'm xarajat qilmaysiz olgan odam olib haydaysiz. 1984 yili Toshkent viloyatida ekan hozirda. Dokumentlari bor, komplekt naqadi holatda. Umuman komplektatsiyasi bilan birgalikda narxi 63 million so'ralmoqda. Narxlaridan yana kelishtirib sotiladi. Faqatgina xaridor kerak. Ekranda egalari nomerini qoldiramiz. Qiziqadiganlar bexijolat aloqaga chiqasizlar. Yana bir bor ko'ringlar, narxlarni kelishtirib savdolashinglar. Do'stlar, arzimas layklar juda ham muhim. Hamma layk bosganlarga rahmat. Bir donagina layk tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Davom etaveramiz. Belarus MT-80 traktori 1990 ekan yili sirojni sotilayotgan Samarqand viloyatida hozirda narxida holatda bir so'm xarajat yo'q. Balonlari, motor karobkalarida ishlari yo'q. Tayyor texnika bo'lib faqat ishlatish kerak deyilmoqda. Buni narxi egalari tomonidan 85 million so'm so'ralmoqda. Narxlardan kami bor kelishtirib beriladi. Faqatgina xaridor kerak. Qiziqadiganlar uchun ekranda egasining nomerini qoldiramiz. Mana ekranda chap tomonda chiqib turibdi. Aloqaga chiqinglar, narxlarni kelishtirib savdolashib ko'ring. Yumuzi sotilayotgan bo'lsa ko'ringlar, Ohangaron degan hozirda 1990 yili hozirda yumuzini. Xo'p, yumuzi traktor radnoy nahadu ishga soz holatda deyilyapti. Ajoyib holatdagi yumuzi traktori 34 million so'm egalari tomonidan narx so'ralmoqda. Narxlarni yana bir bor kam bor kelishtirib sotiladi, lekin radnoy traktor ko'rishingiz mumkin. Ekranda nomerlari xullas egalarini telefon qilib barcha qo'shimcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Ma'qul kelsa savdolashib sotib olishingiz mumkin.